İlhom aka Shirinov tomorqasidan bir yilda 2-3 marta hosil oladi. Ham ochiq maydonda ham issiqxona sharoitida mol hosil yetishtirib, oilasi daromadini oshirayotgan qahramonimiz dehqonchilikda ilg'orlardan hisoblanadi. Pensiya chiqqanimdan buyon dehqonchilik qilaman. Issiqxona qurdik, 1000 ta nihol qurdik. Niholarning har bir donasidan 3.5-4 kg hosil oldik. Shunchagina daromad bo'lib qoladi oilamizda. Undan keyin mana pomidordan keyin oldin bodring qurdik. Bodring ham yaxshi bo'ldi, xudoga shukr. Kilogram yaxshi berdi u ham. Ana buni ham hosillarni olib sotib mana yaxshi kunlarga ishlatdik. Undan keyin mana o'zi balgar qurdik. Xudo xolasa bundan ham yaxshi daromad olishga niyat qilib turibmiz. Yozgi hosilini kuzda yig'ishtirib olishga ulgurgan shofirkonlik Ilhom aka endilikda 90 bosta ekinlar parvarishlamoqda. Buxoro tumanida yashovchi Ro'za aka Sherov ham tomorqasidan unumli foydalanib baraka topayotganlardan. Shuni orqasidan farzandlarni o'qitibmiz. O'zimiz bobo bibi hajga borib keldik. Imoratlar qilibmiz, mashinalar minyapmiz. Bu yil ham Har yilgidek 90 bosta ekinlarni ekib mana tayyorladik. Bog'ikalon mahallasida ham aholining tomorqadan foydalanish darajasi ortib, mahsuldorlik yaxshilanmoqda. Yerga mehr bergan insondan ona zamin saxovatini ayamaydi. Mazkur hududda ham 90 bosta ekinlar ekish nihoyalanib, dastlabki urug' qadalgan maydonlarda esa oziq-ovqat ekinlari unib chiqdi. Bu 90 bosta ekinlardan sarimsoq, sabzi va piyoz mahsulotlari ko'proq ekilgan. Buxoro tuman Bog'ikalon qishlog'ida hosilimiz yaxshi bo'ldi. Bundan keyin ham bu ishlarni samarali faoliyat olib borish uchun qo'limizdan kelguncha harakat qilamiz. Xalqimizning tomorqadan foydalanish madaniyati oshmoqda. Natijada aholi turmush darajasi o'zgarib, bozorlar arzon va sifatli mahsulotlar bilan ta'minlanmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.